Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhaddisler Sultanı Ebu Abdullah Muhammed ibn İsmail Buhari'nin El-Edeb El-Mufrad kitablardan cemlengen mübarek hadisler şerhine bağışlangan İmam Buhari sabahları rükmündeki dini marifi Türküm kursatuğunun nöbetteki sanı itibarınızga havale etilmekte. Bu sınav dünyada adamzat nefsi bilen kuraşıp ötedi. Elbette Allah Ta'ala öz bendelerge doğru yolunu tapış, önünde sabit yürüş, hakikatke intilişke tarih kuruçu, kömek bir uçu, yol kursatuğu faziletlerini hem bergen ki, onlarını ömür boyu özümüzge yoldaş bilişimiz derkar. Xususan yaratgan egamizning eng ulug' ne'matlaridan biri husni xulq bo'lib, u juda ko'plab ajoyib xislatlarni o'zida mujassam etgandir. Aynan mana shu husni xulq payg'ambarlardan bizga meros va bizni mudom tarbiyalab borayotgan qudratli kuchdir. Abu Ayyub radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam to'rt narsa rasulullarning sunnatlaridandir. Hayo, xushbo'ylik, sepish, misvak va nikoh deganlar keltiriladi. Biz bugungi sabog'imizga hayo mavzusini tanladik, chunki hayo husn-i xulqning ajralmas qismidir. Ulug' sahobiylardan Ibn Abbos radhiyallohu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan har bir dinning xulqi bo'ladi, islomning xulqi esa hayodir deganlari rivoyat qilingani ma'lum va mashhurdir. Hayo barcha ezguliklarni o'zida jam qilgan güzel faziletler menbeidir. O öz sahibini türlü günah masiyetlerden, şermendariklerden asreydi. Hayası yok kimse ise her kandak günah işten tep tartmaydigen bulup kaladı. Çünkü müminin hulkıya ters bulgen yalgancılık, çakımcılık, gıybet, tıkmet, naşkurlik, kibru havaga birleşke ve günahlarının zemirde aynen hayasızlık yatadı. Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh'dan rivayet kılıngan hadiste Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan haqiqi haya qilinglar. Allah'tan haqiqi haya qilmoqchi bo'lgan kishi boshi va undagi a'zolarini gunohdan, qorni harom yeyishdan saqlasin, o'limni va chirib yo'q bo'lib ketishni eslasin. Kim oxiratni istasa, dunyo ziynatlarini tark qiladi. Shularni qilgan kishi Allah'tan haqiqi haya qilgan bo'ladi deganlar. Buyuk alloma Imom Buxoriy hazratlarining Al-Adab Al-Mufrad asarda haya mavzuga ait bir neçe sahih hadisler keltirilgan. Biz bugünkü sabahımızga ushbu mavzuga dair hadislerini Allah hadir qilguncha atroflicha o'rganamiz. Muxlislarimizga yaxshi ma'lum ki, ko'rsatuvimiz an'anasiga muvofiq o'rganish niyat qilgan yangi hadisdan avval o'tgan darsimizda sharhlangan hadisni tomoshabinlar yodiga solish maqsadida takrorlab o'tamiz. Ulug' sahobiy Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam bir-biringizga hadiya beringlar, o'rtalaringizda muhabbat paydo bo'ladi, dedilar. Azizlar, takrorlangan mazkur hadis mu'minlarning o'zaro munosabatlaridagi go'zal urflardan bo'lgan hadiya ulashish haqidadir. Dinimiz bizlarni birodarlikka va hamjihatlikka chaqiradi. O'zaro hadiya ulashish insonlar o'rtasidagi do'stona munosabatlarni mustahkamlashga xizmat qiladi. Qolaversa, mu'min kishi o'ziga ravo ko'rgan har qanday yaxshilikni birodarga ham ilinishi mustahkam iymon belgisidir va hadiya berish aynan mana shu munosabatlarning amaliy ifodasi hisoblanadi. Muhtaram teletomoshabinlar, bugungi sabog'imiz mavzusini hayo iymondandir deb nomlashga qaror qildik. O'zbekiston xalqaro islom akademiyasining iqtidorli talabalari ishtirokida ushbu mavzuga oid hadislarni o'rganib, sharhlashga harakat qilamiz. Marhamat, hadis bilan tanishamiz. Abu Mas'ud Uqba radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam hayo qilmasang, xohlaganingni qilaver, degan gap odamlarga yetib kelgan nubuvvat so'zlaridandir, dedilar. Dar haqiqat, hayo iymonning belgisidir. Hayo insonning ichki xulqi, axloqi bo'lib, u qalbda shakllanadi. Shuning uchun payg'ambar alayhisalotu vasallam mana shu hayoga chaqiryaptilar. Chunki hayo
qalbning eng bütün a'zolarini boshqarib turuvchi bir xislati sifati bo'lib, inson bir narsani qilish yoki qilmaslik, bir so'zni aytish yoki aytmaslikda o'sha hayo ko'zgusidan qaraydi. Demak, qilayotgan ishi yoki aytayotgan so'zi o'sha hayo ko'zgusida go'zal ko'rinar ekan qiladi, aytadi yoki aksi. Dar haqiqat payg'ambar alayhisolatu vasallam payg'ambar o'laroq yuborilgan ekanlar, bu risolatning asosiy mazmun mohiyati insonlarga mana shu go'zal xulqni, ya'ni go'zal xulqning ham negizidagi asosiy omil bo'lgan hayoni uqtirish uchun kelganlar. Chunki inson agar mana shu sifatdan bebahra bo'lsa, unda barcha hayvoniy sifatlar rivojlanadi va bu esa butun jamiyatga zarar. Albatta, bu hayo avvalo insonning o'zini go'yoyinki tashlandiq narsa kabi qilib qo'yadi. Barcha insoniyat teran fikr va mantiq insof aytadiki, hayosiz inson hammaga, o'ziga ham va boshqalarga ham zarar ekanligini. Shuning uchun bizning dinimiz mana shu hayoga chaqiryaptiki, inson avvalo jamiyatda o'z o'rnini topib olishi kerak. Chunki u jamiyatdagi bir parcha bo'lib, uning yo'qligi butun jamiyatning a'zolariga o'z ta'sirini ko'rsatadi. Shuning uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hayo haqida targ'ib qilyaptilar. Bu hadis sharifda hayo qilmasang deyaptilar. Aslida mu'min kishi bu sifat bilan albatta quvonadi, sifatlanadi. Shuning uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hayosiz bo'lsang yoki hayo qilmasang xohlaganingni gapiraver dedilar. Va bilamizki, insonning og'zidan chiqayotgan har bir so'z uning foydasiga yoki zararigadir. Shuning uchun har bir aqlli inson foyda ko'rib, yaxshi yashashni xohlaydi va mana shu foydasi yaxshi yashash uchun esa unga hayo kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo payg'ambarni bizga eng hayoli qilib yubordilarki, insonlar payg'ambarni o'rgangan sari u kishining sifatlari bilan sifatlanishga harakat qiladilar. Natijada payg'ambarimizdan kuzatilgan eng go'zal namuna va sifat bu hayodir. Demak, inson hayoli bo'lar ekan, o'ziga va o'zgalarga foydali va o'zini va o'zgalarni zarardan himoyalagan bo'ladi. Hurmatli teletomoshabinlar, bugun o'rganishni maqsad qilgan hadis sharhi bilan tanishdingiz. Endi ko'rsatuvimizning hadisdan olinadigan odob va nasihatlar nuqtasiga navbat berib, undan keyin O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasining iqtidorli talabalaridan ushbu mavzuga doir fikr mulohazalarini birgalikda tinglasak. Hayolilik barcha payg'ambarlarning sifatidir. Hayo mo'minlarga xos fazilat. Hayo iymon bilan bog'liqdir. Hayosiz iymon komil bo'lmaydi. Behayo odamning iymoni ishonchsizdir. Gunoh ma'siyatlar hayoni ketkazadi. Albatta, siz buyuk xulq uzradirsiz. Qalam surasi 4-oyat. Hayo juda keng tushuncha. Mashhur ulamolardan Jurjoniy hayo nafsning bir narsadan tortinishi va malomatdan hazir bo'lib uni tark qilishidir deb ta'rif bergan. Shuningdek, hayo go'zal narsani qilish va yomon narsani tark etishga sabab bo'luvchi xulqdir degan ta'rif ham ancha mashhurdir. Imron ibn Husayn radhiyallohu anhumodan rivoyat qilingan hadisga ko'ra, Nabiy sallallohu alayhi va sallam hayo iymondandir. Iymon jannatdadir. Hayosizlik jafo va qo'pollikdandir. Jafo do'zaxdadir deganlar. Bu hadisdan hayo kishini jannat sari yetaklovchi ne'mat ekanini yaxshi anglab olmog'imiz darkor. Dar haqiqat, hayosi bor kishining fikru zikrini yaxshilik, muloyimlik, rostgo'ylik, kamtarinlik kabi fazilatlar qamrab oladi. Hayo insonni muntazam tarbiyalab boradi. Chunki hayosi bor inson birinchi navbatda Alloh taolodan hayo qiladi. Alloh taolo Qur'oni Karimning Qof surasi 16-oyatida insonni biz yaratganmiz. Demak, uning nafsi, vasvasa qiladigan, ko'nglidan o'tadigan narsalarni ham bilamiz.
biz unga bo'yin tomiridan ham yaqinroqdirmiz deb marhamat qilmoqda. Ya'ni odamzodning ongidagi birorta xayoli yoki harakati qalbimiz tubini ham ko'rib turgan Alloh taolodan yashirin bo'la olmaydi. Imom Navaviy rahimahulloh Sharh-i-Arba'in asarida haqiqiy hayo banda birinchi bo'lib Allohdan chinakam uyalishidir deganlari ham yuqoridagi fikrimizga dalildir. Zero Allohdan uyalgan kishi yolg'iz qolganda ham biror gunoh masiyat qilishdan hayo qiladi. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Hayo va iymon ikkisi egizaklardir. Qachon ulardan biri ko'tarilsa, boshqasi ham ko'tariladi. Hadis. Payg'ambarimiz siyratlariga oid mo'tabar manbalarda ul zotning dunyodagi eng hayoli inson bo'lganlari keltiriladi. Rasul akram hayo iymondandir deb boshqalarni ham hayoli bo'lishga chaqirar edilar. Alloh subhanahu va taolo bandalariga hadisi quddusida nasihat qiladi. Ey odam farzandi, tilingni to'g'ri qilmaguningcha dining to'g'ri bo'lmaydi. Robbingdan hayo qilmaguningcha tiling to'g'ri bo'lmaydi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan rivoyat qilinishicha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hayo qayerda bo'lmasin, kishini bezaydi. Chirkin so'z har qayerda kishini jirkanch ko'rsatadi deganlar. Albatta, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning har bir ishlari, gaplari, ko'rsatmalari biz uchun ulkan o'rnak va namunadir. Demak, yuqoridagi o'g'itlardan ma'lum bo'lishicha, har birimiz tilimizdan chiqayotganiga ham mas'ul bo'lib o'z so'zimizning egasi bo'lishimiz darkor ekan. Chunki til bilan qilingan hayosizliklar ham iymonimizga va dinimizga ziyon qilib qo'yishi mumkin ekan. Ulamolarning aytishicha, hayo ikki turga bo'linadi. Bular tug'ma va hayot davomida shakllangan hayodir. Axloq ilmi ulamolari bu borada shunday deyishadi. Insonga ota-onasida bor ba'zi axloqlarning xamir turishi onasining qornida homila bo'lganda o'tadi. Alloh taolo bandani xalq qilish chog'ida unga axloq qobiliyatini qo'shib yaratadi. Inson tug'ilib, o'sish jarayonida tarbiya muhiti va odatlanish oqibatida u yoki bu axloqni o'zida rivojlantiradi yoki yo'qotib yuboradi. Ulamolarning xulosasidan ko'rinib turibdiki, hayo har birimizning fitratimizda bo'lish barobarida umr davomida uni sayqallab, rivojlantirib borishimiz kerak bo'lar ekan. Aks holda vaqt o'tgani sari hayo ham zaiflashib, yo'qolib ketishi mumkin ekan. Zero shariatimizda mu'min kishi Alloh taolodan, farishtalardan, odamlardan va o'zidan hayo qilishi lozimligi aytiladi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam odamlardan qilinadigan hayoni yaxshi va yomon ishlar uchun mezon qilib belgilaganlar va biror ishni odamlar ko'rishini yoqtirmasangiz, xilvatda qolganingizda ham o'sha ishni qilmang deganlar. Sahobiylardan Huzayfa ibn Yamon radhiyallohu anhu odamlardan uyalmaydigan kishida xayr yo'q. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu esa odamlardan hayo qilmagan, Alloh taolodan ham hayo qilmaydi deganlari keltiriladi. Azizlar, O'zbekiston telekanali orqali namoyish etilayotgan Imom Buxoriy saboqlari ruknidagi diniy ma'rifiy ko'rsatuvni tomosha qilyapsiz. Hayo iymondandir mavzusiga daxldor hadislar borasida mulohazalarimizni davom ettiramiz. Dar haqiqat, bugungi kunda hayo juda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki bugungi kunda moddiyot musobaqasi juda ham avj olib ketdiki, insonlar o'zi bilib yoki bilmasdan, xohlab yoki xohlamasdan mana shu moddiyot orqasidan yuqorida aytilgan targ'ib va tavsiya qilingan hayo sifatidan biroz uzoqlashib qolmoqda. Shuning uchun mana bu kabi ko'rsatuvlarning xalqimizga yetib borishligida biz xalqimizning o'zi va o'zgalar uchun katta bir manfaatlarni hosil qiladi degan umidimiz bor. Payg'ambarimiz alayhisalatu vasallam aytgan har bir so'zlarni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda faqat o'zining huzuridan ekanligini aytgan bo'lsa, demak, mana shu hayo haqida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning tavsiyalari Alloh taoloning murodidir. Alloh esa bandalardan faqat yaxshilikni istaydi. Bu yaxshilik Alloh taologa emas, balki bandaning o'zigadir. Alloh subhanahu va taolo bandasini aziz va mukarram qilib yaratganligi haqida marhamat qilgan. Demak, mana shu mukarramligini
ifodalovchi sifatlarni ham Alloh subhanahu va taolo payg'ambari tili orqali bizga yetkazgan. Demak, bugungi kundagi taraqqiyot yoki moddiy ulg'ayishlar, moddiy imkoniyatlarning kengayishi bizni mana shu sifatlardan uzoq qilib qo'ymasligi kerak. Chunki inson ham moddiy narsalar bilan va ma'naviy narsalar bilan ulug'lanadi, huzurlanadi. Albatta, buni inson ilk hayotining avvalda bilmasligi mumkin. Lekin bu hayo degan sifatning nechog'lik ulug'ligini yosh bolalar yoki yoshi ulug'lar ko'zi bilan qaralganda kerak ekanligini bilishimiz mumkin bo'ladi. Biz bilamizki, yosh bolalardan odatda hayosizlikka doir ishlar sodir bo'lmaydi yoki yoshi ulug'lar hayosizlikdan juda ham ehtiyot bo'ladi. Demak, mana shu insonning ilk va tugallanayotgan davrlardagi eng to'g'ri xulosasi bu hayoni tanlaganligi hech kimga sir emas. Demak, insonlar jamiyatda qanday ish qilishlari va qayerda bo'lishlaridan qat'i nazar hayo bilan ziynatlansalar, albatta insoniy fazilatlarni tarqatgan, o'zi va o'zgalarga yaxshi ish qilgan bo'ladi. Bugungi kunimizda hayo masalasi ota-onalardan farzandlarga, farzandlardan ota-onalarga lozim bo'lgan bir sifatdir. Biz bilamizki, bugungi kunda ota-onalarimiz ham farzandlarining huzurida ba'zi bir nojo'ya ishlar qilib qo'yotganligi bu farzandlarning tarbiyasiga va kelajagiga ta'sir qiladi. Bizga ma'lumki, farzand bir narsani o'rganish, tushunishdan oldin uni ko'zi bilan yodlab, muhrlab qo'yadi. Shuning uchun ota-onalar farzandlarining tarbiyasi asnosida oiladagi har xil xatti-harakatlar, munosabatlarda hayo bilan harakat qilsa, farzandlarining tarbiyasiga yaxshi bir narsa ulashgan bo'ladi. Demak, o'sha qush uyasida ko'rganini qiladi degan xalqimizning maqoli bejizga emas. Ota-onalar farzandlaridan bir kun kelib shikoyat qilganlarini ko'ramiz. Lekin o'sha shikoyat qilayotgan ota-onalar o'z farzandlariga mana shu narsaga sababchi bo'lmadimi degan savolni ulardan so'rash kerak. Biz albatta insonlarning bir holatga kelib qolib, keyin unga pushaymon bo'lishligini xohlamaymiz. Chunki dinimiz insonlarni xato qilmaslik uchun yetarlidan ortarli tavsiyalar bergan. Mana yuqorida ko'rgan hadisimizda ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hayo haqida ta'kidlab aytayaptilarki, uyalmasang, hayo qilmasang deya. Demak, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu narsani qilmaslik kerak shaklida gapiryaptilar. Demak, mana shu nasihatlarga quloq tutar ekanmiz, biz ertangi kunda pushaymon bo'lib qolmaymiz. Chunki xalqimiz aytadiki, so'nggi pushaymon o'zingga dushman. Demak, pushaymonlikdan hech qanaqa manfaat yo'q, balki yo'qotilgan narsalar, ko'ngillar va mehr-oqibatlar qoladi. Shuning uchun ota-onalarga ham farzandlari bilan hayo bobida hisoblashlari kerakligini takrorlab o'tamiz. Xuddi shunday bugungi kun farzandlari bugungi fan texnika taraqqiyoti tufayli ba'zi bir masalalarda ota-onalardan ancha ilg'orlab ketganligi hech kimga sir emas. Shuning uchun biz yoshlarimizga ham tavsiya qilamizki, ota-onalariga mana shu o'zlarining bilgan bilimlarini bildirishda yoki tavsiya qilishda hayoga jiddiy rioya qilishlari kerak. Chunki ota-onalar ba'zida farzandlarini ba'zi bir sifatlar uchun koyganda yoki ba'zan ehtiyot qilganlarda bu ota-onalarning xatolariga o'xshab ko'rinadi. Shunda farzandlar hayo bilan o'sha ota-onalarini eshitishi bilan, balki ularning holatlari bilan o'zlarining holatlarini solishtirib ko'rib, xulosa qilishlarini tavsiya qilgan bo'lardik. Mana shunda har bir narsaning ibtito va intihosi bo'lgani kabi, ota-onalar farzandlaridan, farzandlar ota-onalardan mamnun bo'ladilar, huzur halovat topadilar. Shuning uchun bu hayo oilada ota-ona, ko'cha-kuyda insonlar o'rtasida rioya qilinadigan bir sifatki, bu uning oqibatda inson nojo'ya holatlarga duch kelmaydi. Bu esa biz bilamizki, bu insonning insoniy fazilatlarining eng yuqorisi, eng bir go'zal ko'rinishidir. Muhtaram teletomoshabinlar, barchamizga ushbu saboqlarning manfaatli bo'lishini Allohdan so'rab, bugungi o'rganilgan hadisni yana bir bor takrorlab o'tamiz. Abu Mas'ud Uqba raziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam
hayo qilmasang, xohlaganingni qilaver degan gap odamlarga yetib kelgan nubuvvat so'zlaridandir dedilar. Aziz tomoshabinlar, bugun sizlar bilan o'rgangan hayo iymondandir mavzusiga doir hadislar sharhi nihoyasiga yetdi. Saboqni O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasi katta o'qituvchisi Burhoniddin Ahmedov olib bordi. Qalblarga islom ma'rifatini singishi yo'lida qilayotgan sa'y harakatlarimizga Alloh barakot bersin. Nasib etsa, siz azizlar bilan buyuk muhaddis Imom Buxoriy hazratlarining Al-Adab al-Mufrad asarida kelgan hadislarni o'rganishni davom etamiz degan niyatda siz bilan xayrlashamiz. Keyingi ko'rsatuvda yana didor ko'rishguncha salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.